Malek. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Siyamı. Stakan yamı. Ha. Mala hazır. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Yaxshi misizlar? Sumalak. Kep qolinglar. Sumalay mana, sumalaylar bor mana. Sumalaylar. Keling aka mana sumalak. Hormaylar, hormaylar. Yaxshi misizlar? Nima bu? Holva aytarmi? Sumalay aka. Ha, sumalay. Sumalak. Ha, nech pullar? Kosasi 3000, stakani 1000 so'm. Kosasi 3000? Ha. Hani tukur. İyi, to'xta, hisob beraman. Ha. Sal. Gigiyena. Ya qo'yilma, qo'yilma. Qale. Sal taxir bo'lib qoldi-da. Ay, endi sumalay bilasiz, ertalabgacha qaynaydi. Jig'ildoni qaynatadi. Yo, mayli, o'zingiz bilasiz aka. Mana. Rahmat. Uzr, akajon. Nech pullan bo'ldi bu? Kosasi 3000 so'm aka. Stakani 1000 so'm. Ko'proq olaman desiz, kelishtirib beraman. Namuncha. Qani kelinglar sumalay aka, kelinglar. Nech pul buni kosasi? 3000 dedim ha, aka, sizning kosangiz. 3000 ha? Ha, 3000. Keling opa, keling. Ey dostum. Labay. Yaxshimisizlar? Yaxshimisiz? Nima sotyapsizlar? Sumalay. Sumalay? Ha. Nech pullan? Aytdim, 3000 so'm deb kosasini, stakani 1000 so'm deb. Ha, ayo yo, mayli, mayli. Kosasi 3000 ha? Ha, kosasi 3000 so'm, aka. İyi. Gerek bu mu? Sakallarda oşer, işi zor bo'lyapti. Yaxshi, yaxshi. Oke. Oke. Menmi? Siz, siz. Sumalaymi bu? Ha, sumalay. Kosasi 3000 ha? Aytdim aka, 3000 so'm deb kosasi. Sakali 1000 so'm dedim-ku. Olib chiqib beraymi? Yo, yo, rahmat, rahmat. Endi. Yo'q, mashinadan ketamiz. Bu mahallada boshqa sumalay sotmaymiz. Bo'pti. Yana kimlatini ko'tirib qoldim, men senga aytdim, musiqa eshitmadim. Ur ikkiga savat. Ha, ukam. Ha, sumalaychi. Voy, voy, voy. Toting, toting. Shoshmang. Qayerga shoshasiz? Bo'ldi aka, biz ketamiz. Abed biz. Yo, yo, olamiz. Kosasi 3000 mi? Ha, 3000. Ha, bo'ldi, nima muammo? Endiga sal ovqatlanamiz bu dedim. Men uydagilarga choy qo'yib turinglar, men sumalay olib kelaman dedim. Bo'ldi, bo'ldi, qizishmang aka. Kosam bering. Bo'ldi, 3000 mi kosasi? 3000 aka. Sumalay. Sumalay. Qolib aytarmas. Yo'q. Qoravay buyoqqa. Ya ne ketib qolasiz? Uydagilarim sumalayimiz deb xursand bo'lib turishgan paytda. Mana. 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 Ey aka, hazillashyapsizmi? Tog'araku bu-yu. Ey. Tog'ara. Biz shunda choy ichamiz. Uyda. Ana. O'zi tog'arani ko'rganmiz hayotingizda. Tog'ara mundoqroq bo'ladi aslida. Birinchidan, ikkinchidan tog'ara sopol bo'lmaydi. Temir bo'ladi. Ha, uzr aka, bu kosa, bu kosa. Bunda choy ichamiz. Mana o'g'lim aytdi-ku, ha? Bu hali kichkinasi. Ya, bosh ortmang. Gapni chalkashtirmang-da. Bir kosasi 3000 dedingizmi? Ha, 3000 so'm. Bo'ldi. Mana kosa, qani soling, 3000 ni beramiz. Soling. Hey, g'alat odamlar ekansizlar, deng. Endi labiz bo'lish kerak-da insonda. Qani? Ha. Ha, quying, quying aka. Ha, ana baraka. Yuring yana. Bo'lar-a. Qani, qani, qani. Mana, mana. Zo'r ekan-a. A, to'lmasdan qoldi-ku. Ayda! Voy, to'lmas to'qa. Ha, to'tan. A, to'lmasdan qoldi-ku bu. Yo, yo, yo. To'ta, to'ta, to'ta. Sumalaychimisiz? Voy, pulni bering-a. Pulni beraman, bermayman deganim yo'q-ku. To'lmadi-ku qosa. Aka, buni to'ldirib bo'lmaydi. Yo, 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 xo'p. Boshqa qotirmayman, bundoq qilamiz. 3000 mi de kosasi? Kosa to'lmadimi? Mana sizga 1.5. Yo, 1000 so'm. Mana 1000 so'm. Chunki to'lgan yo'q kosa. To'g'ri. Qani olib kel. Aka, mana shu pulni oling. Eshting, oling. Uyga kichikroq piyola olib qo'yinglar, iltimos. Xalas to'yqir. Okay. Xalas to'yqir. Xo'p. Bitarib yuboraymi? Rahmat. Ha, rahmat. O'zi bitarib olaman.